Yana bir narsani aytishdi, shunaqa holatlar ham bor ekan. Bu joyda emas, dedim, boshqa joydan eshitib kelib aytgandir buni. Men bu joyda demoqchi emasman, lekin eshitganimiz shu joyga bizga murojaat qilib kelganlarning gaplaridan. Ba'zi bir vrachlarga, doktorlarga tanish bilish qilib, o'zini dorisini mahsulotini o'tkazishlik uchun shu qanaqadir kelishar ekanda, nimadir beradimi yoki boshqa holatmi? Faqat o'sha odamni dorisini yozar ekan bir narsaga kasal borsa. Boshqasini o'rniga munosib bo'lmaydi desa, u bo'lmaydi. Faqat shuni olib kelasiz deb shunaqa kelishar ekan. Bu ham nohaqlik, bu ham to'g'ri emas. Bundan topgan daromad halol bo'lmay qoladi.